Furik. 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 Uygun. Furik. Furik. Sana tok urgen paytı uyling dip uyladım. Man senga nechi marta aytdim, svarka qilgan paytim turbani ushlama bila tok uradi. Aytgan qilmaysan-da. Hammasi jonga tegdi. Qachongacha birovni qo'lda sariq chaqaga ishlaymiz? Hay, hamma shuni yashab tirikchilik qilyapti-ku. Men undan yashash xohlamayman. Nimandir o'zgartirishimiz kerak. Davay bank o'g'irlikka tushamiz. Men seriozni gapirsam, sen hazillashyapsanmi? Yine Furikjon hayot shunaqa da. Ey, jonga tegdi bunaqa hayot. Qachongacha oqqan tiysan? Ey, shokolad yegan vaqtimiz keldi, Sashka. Endi oylik ko'tarsa shokoladim yeymiz-da. Muncha nolisansan, ey, pastayni sanga kam. Kuni kecha shahrimizda insonlarni aldov yo'l bilan pullarni umarib yurgan noma'lum shaxs haqida xabar kelib tushdi. Sen bunu o yillarda bir qancha odamlarni aldagani yolg'on ko'rsatardi. Uning xonadoni tintuv qilinganda, afsuski pullar topilmadi. Qidiruv ishlari davom etmoqda. Barchangizni ogoh bo'lishga va aldanib qolmaslikka chaqirib qolamiz. Ey, muncha kirib olding televizor ichiga? Eshitmadingmi? Pul topilmadi deyapti. Hay, nima bo'ldi? Men bu uyni bilaman. Qaydan bilasan? Mirzo'lbek uni bilasan? Ha? O'sha orqasidagi uy. Men beri ishlab turbalarimni taxlovdim. Ey, lekin to'g'risini aytsam, haqiqatan pastkash odam ekanda. Ey, shuncha kuchkida ishlab, o'shandan bir kusum kam pul berdi-da. Ey, tezroq shuni ushlab qamasaydi. Sashka, o'sha tovar seni pulingni bermadimi? Yo'q. Menda bitta plan bor. Aha. Boramiz, pulni olamiz, qaytamiz, tamam. Yo, Furik. Mani kriminal ishlaringga umuman aralashtirma, tushundingmi? Borsang o'zing bor. O'sha odam menga kam pul berdimi? Demak, shunday bo'lish kerak. Men o'sha puldan kechdim, men roziman, sadaqa bo'lsin, tushundingmi? Tushunmadim. Nimadan rozisan? Qutchoq. Kechdim men. Shunchalik bo'lib ketibsanmisan, a? Yo, pulim ko'payib ketdimi san, a? Tushunmadim seni. Aytdim-da, prosta. Nimani aytding san, prosta? Menga qara, xolodilnik bo'm-bo'sh. Buni xotirjam boshlama, sharmanda qilyapsan-ku. Men hali boshlanganim yo'q. Boshlasam chidolmaysan san, tushundingmi? Boshlasam yomon bo'ladi senga. Qani, turda. Tur dedim sen. Tur ma şu jurayla furik mi? Fan furik mi? Furik gelin jo. Furik bilan tur da. Yok, tez tur. Yo, böyle hotun. Davay, çık. Davay. Jiktamiza turbalar tekshirishga keluvdik. Men hech kim chaqirmaganman. Kechirasiz.
Mayda Furik, uyga piyoda gitmen, ette işte kırışamız. Ben uyla gördüm, o ayar. Bize iki de zabardas erkek. Nam uçun pulda o alış gerek? Ne spravliva? Timoli, sen doleyi durup derdi. Çınmadım, sen onu ormak için mi sen hazır? Yen, nemage oraman, ağzı çıkıp şuna korkutaman, çiçe organdan pulunu veren. Gittik. Yo, Furik, tohtatır, Furik. Menga qarang uni. Furik, iltimos ketaylik. O'tir. Yaxshilikcha sumkani bering. Meni kuch ishlatishga majbur qilmang. Furik, bu bizning pulimiz, ketaylik. O'tir. Ber deyapman sumkani. Ma, ol. Ana bu yaxshi qaror. Bo'la opajon, biz o'tchunlik, biz ketyapmiz. Furik, men senga aytdim, ketaylik deb. Sen o'sha qahramonsan, tur shabalak. Sopjon, biz ketamiz. Men umrumda birorta qizga qo'l ko'tarmadim. Seni qoningga chaman, shitaraska. Abi, shu yerda mus qo'yvoring. Qo'yvoring deyman sizga. Ataylı program yok. Geçeriz. Avcım manyak bakalım. Kozum artık sular getirir gelme. Fakat bu zaman biz otakı manyetim olsun da. Anam kapın saçkı! Saşka, aytuvdim senga pul bizardiki bo'ladi deb. Bunchalik oson qo'lga kiritamiz deb o'ylamading, Sash. Qanaqa tez mani burnim sindimi deyman, tezroq mashinada yo'qda. Saşka, bu yerda 50 ming dollardan ko'p pul bor, Sash. Iltimos, mashinada yo'q deb pasanga. Ko'p, hozir. Nima? Kelap, tezroq mashinada yo'q. Ha, kelap, tezroq. Tez mashinada yo'q. Tiz moşunu yok diye patsana! Sana ver, uçurma! Sumkan kaytarı ver Furik! Yok, vermeyim lan! Furik, sumkanı kaytarı ver, koyvarsan! Bu bıçakı kes aşkı, vermeyim lan! Vermeyim lan! Vermeyim lan! Sumkan ozu buldu! Bu terbiye katıma moşunu yok, git aile! Jahl odam bo'ladimi? Ayol kishi bo'lsa ham burusli deb urush qilar ekan. Furik, men senga bitta gap aytib qo'yay. Yana bir marta bunaqa putalashing yalashtirsang, jurachilik tuzamiz. A vaziyat shunaqa bo'lib qoldi. Putalashdi deb pul siltab ketmaysan-ku, Sashka? Boshqa gap qilmayman. Irg'achiday xafa bo'laverma. Ketsang ket. Idin nah. Otinjon, u ayol emas, Shvarsenegger ekan. Iltimos, o'zingni oqlama. Annaylar, serialimiz tugadi o'ylayapsizlarmi? Yo'q, hech qachon ham.
Har hafta shanba 20:00 da Deep Media kanalida anglaylar. Serialimizni kuzatishda davom eting. Aytgancha like podpiska, like podpiska. Ara-jurada ham kommentariy ham yozib turinglar neyla. Biz sizlar uchun, sizlar biz uchun keraksiz. Korkucan bu ay olmaz. Schwarzenegger kızıydı. Schwarzenegger kızıydı. Yine de korkucan hayat bana kadar. Maska bir daha, maska bir daha. Bu şakadımıza bir canlı ne koyduk? Messi'ye ait oldu. Bunu atıp diye attı.